Rasman Krishtianu Ronaldu Real Madridga qaytdi. Real Madrid muxlislari uchun kutilmagan xushxabar. Florentino Perez millionlab madridistlar orzusini ushalishini ta'minladi. Krishtianu Ronaldu yana Santyagoga qaytmoqda. Ishonchli manbalarga ko'ra, kelishuv rekord darajada tez tuzilgan. Unga ko'ra, Krishtianu 1 yillik shartnoma imzolagan. Qo'shimcha bir mavsum uzaytirish imkoniyati bilan. Maoshi sir saqlanayotgan bo'lsa-da, ma'lumotlarga ko'ra, u ramziy ravishda 7 million yevro yiliga oladi. "Men doimo Real mening uyim deb aytganman. Al Nasrga minnatdorman. Ammo Florentino Perez qo'ng'iroq qilgandan so'ng men tushundim. Qaytish vaqti keldi", dedi Ronaldu o'z intervyusida. Karlo Ancelotti uni jamoaga qo'shilishi Real uchun juda ham muhim va yangi davrni boshlanishini aytib ketdi. Krishtianu Ronaldu El Clasicoda maydonga tushishi va Camp Nouda yana bir bor o'zini mashhur gol nishonlashini ko'rsatishini xohlashyapti. Do'stlar.